Mana bu uyga nima ahvol keltirganimizni ko'ring. Agar yoqadigan bo'lsa, layk esdan chiqmasin. Endi mijozimiz buyurtma berganlarida bu uy holatda edi. Bular endi bu uyga sotib olganlar. Ulardan oldingi odam mana shunaqa qurgan, lekin bularga yoqmagan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, shekilli ko'ryapsiz. Shunaqa holatda edi. Izoh qanaqa ahvol keltirganimizni ko'rib, agar yoqsa, layk qo'yishingiz esdan chiqmasin. Mana bu ko'chadan ko'rinishi, ko'rayotgan bo'lsanglar. Ko'cha tomoni qo'limiz bizada ko'chadan ancha baland. Shuni hisobiga bu yoqda biz pandus berganmiz, ular chiqishni alohida bizani berganmiz. Xo'sh, har ikki alohida berganmiz va bir tomonida darvoza beramiz, mashina kirib chiqishga. Darvoza shunda ham ko'chada joyiga kelamidi, ham hovlida joyiga kelamidi, tepaga osiladi. Anaqa ko'rinishda bo'ladi. Eski holatini ko'rdinglar, bugungi holatiga necha baho qo'yasiz? Fikrlarni yozib qoldiring. Nasihlarni berganmiz. Bu yoqda bizada balkon mana bu yerda bizada. Bu yoqga biza ikkita xona qo'shib yubordik, ikkitani qo'shib yubordik. Balkonlarni o'rniga keyin bu yoqda yana bitta terrasa qilib turib, mana bu yerda turib, bu yoqda ust yoqda balkon va o'sha balkon qilib berganmiz va tagida ham ayvon qilib berganmiz. Bu yoqda oshxona bilan bemalol turib foydalansa bo'ladi. Bu yerda ikkita xotin bo'lsa bo'ladi. Agar bu ishimiz yoqqan bo'lsa, layk esdan chiqmasa, kimlar eski yokida o'zini yoqmayotgan bo'lsa, yangi holat ko'rishni xohlasanglar va yangi dizayn qilishni xohlasanglar, bemalol telegram orqali murojaat qilinglar. O'zinglar o'ylagandan ko'ra adolatli qilib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.